Hasan Husanlar dünyaya gelsin. Oğlu farzandlar dünyaya gelsin. Mana şunday palvon yigitler, otboz yigitler bolsun. Mana şu kelasi yil xudo xolasa toy qilganingizda toyingizda ham mana şunday qarsillab mehmonlar tomosha qilsin, palvonlar o'ynab kirib chopish niyat qilsin. Doim quvonchli kunlar bo'lsin, qilingan ihsonlar Alloh dargohiga qabul qilsin. Hojaga yaxshi niyatlar amalga oshirasiz bo'lsa palvonga oğlu farzandlar bo'lsin toylarda ishtirok etaylik. Amin. Allohu akbar, omon bo'linglar. Oqqo'rg'ondan bobur akamizni zo'ri bilan. Kamo parvon bugungi to'yimiz qahramoni. Xush ko'rdinglar.